Xo'sh, azizlar, mana bugungi 23 dekabr sanasi ob-havoni qarang, qaynata. Qanday go'zal manzara. Zo'r manzara. Havoda pag'a pag'a bulutlar suzib yuribdi. Ajoyib havoda bugun. Xudo xohlasa, mana qaynata kuyov bugungi ancha video oldik a, qaynata. Ha. Nasib, qaynata. Mana toza havoda aylanyapmiz. Menga bergan choponingiz hali kiyib yuribman, qaynata. Yaxshida ya, 20 yil kiyganman men buni. Issiq saqlab yurgan meni har doim. Bilindi, yuvmagan ekansizda. Химчистка ga berilgan bir marta. O'zi yaxshimisiz, qaynata? Yaxshi, yaxshi. Qaynana, qaynata. Hammasi joyida. Qaynana, qaynata yo'q siz aytmoqchi. Joyida yotibdi deyapman-ku. Joyida yotibdimi? Ha. Meros qolmaganmidi? Qolmaganda. Qancha tez nafas olyapsiz. Alaykum. Quyosh yoqyaptimi? Rosa, rosa. Aytmang, aytmang. Xo'p, hurmatli aziz yurtdoshlar. Endi sizlardan ugina, bizdan bugina degandek, biz video chiqaryapmiz, YouTube'ga bosib, bosib. Endi laykni ham bosinglar, akalar, shunga yarasha. Ha. Qarsakni o'rniga laykda endi hozirgi zamonda. Layk, layk. Qarsakni o'rniga. Ha, qarsak o'rniga hozir laykda. Akalar, kimda savol va takliflar bo'lsa, 95lik 088 54 55. Telegram, WhatsApp. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar.